Bitta gap kelib qoldi. Shayx hazratlarini bilasizlar, Alloh rahmat qilsin. Bir ehsonda o'tirganlarida birov endi yo ataylab hazil mazax ma'nosida yoki hazratni izza qilmoqchi bo'lgandirlar, yoki haqiqatdan ham bir boshqalarga ibrat bo'lsin deb savol uni bilmaymiz, ichida nima borligini savol qilgan ekanlar. Hazrat degan ekanlar. Labbay desalar, Allohning telefoni bormi debdilar. Savolni qarang. Allohning telefoni bormi? Telefoni bo'lsa raqami nechi bilasizmi debdi. Hazrat-ku. Dunyo tanib qo'yibdi-yu, u kishi tan berib qo'yibdi-yu. Ha, telefoni bor debdi. Nomerini bilasiz? Bilaman debdi. Yozib oling debdi. 2 2 4 4 2 4 3 2 4 2 3 degan ekan. Ye, bu qanaqa raqam bo'ldi debdi. 2 rakat bomdod sunnati, 2 rakat farzi, 4 rakat peshinni sunnati, 4 rakat farzi, 2 rakat sunnati, 4 rakat asrni farzi, 3 rakat peshin shomni farzi, 2 rakat sunnati, 4 rakat xuftonni farzi, 2 rakat sunnati, 3 rakat vitr. Shuni terib qiling, albatta ko'taradi degan ekan. Mana aql, mana ilm.